Manga qara, aytgan joying shumi? Ha, shu. Manga qara, hozir to'yni pallasida turibmiz. Xarajatlarga tushirma mani. Расход lar ko'p. Bu yer qimmat emas, yangi ochilgan Nelur saloni. Bu yer arzon, yuring, ko'raylik bitta. Ha, bo'pti, yur qani. Mayli. Shunday go'zal, shunday nafissan, arazing ham yoqimli, ishon, yuz bursang ham. Voy, onangning. Qayerdan topaman endi mashinani? Ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nima asabsiz? Ko'rmaysan, mashina заказ qilgandim, отмена bo'lib ketibdi. Endi qayerdan topaman? Shunga ham asab qolatasizmi? Kecha Instagramdan ko'rgandim. Qarshi rentga 195. Bitta telefon qilganingizdan olib kelib berishar ekan. Bitta telefon qilib ko'ring. Assalomu alaykum, hurmatli mijoz. Bizni Rent-Car 195 tanlaganingizdan xursandmiz. Qanaqa mashina qilib berish kerak? Aka, shu mashinangiz bo'ladi. Tezroq rasmiylashtirib bering. To'y kechib qolayman. Ha, aytgancha o'zim haydashim kerak. Bo'ldi, gap yo'q, права ngiz bor, ha? Mana mashina. Mana shuncha asab qilatuvdingiz. Mashinam hal bo'ldi, ko'ylak ham hal bo'ldi. To'g'ri aytasan. Mashinam hal bo'ldi, ko'ylak ham hal bo'ldi. Nimadir esdan chiqdi. Ey, kostyum burgim qani?